Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Avro kompaniyasi Rabakling muxlislariga yana bitta ajoyib sovg'a, ajoyib bitta yangilik. Kompaniyamizning 20 yillik munosabati bilan, Xudo xohlasa, sizlarga ajoyib mana bunaqa sovg'alar olib kelib qo'yganmiz. O'rtoqlar, bemalol biz bilan bog'laning va Rabaklingni hozirgi kunda chegirmada qabul qilib oling. Hammanglarga omad va yana bitta zo'r yangiligimiz bor. Xudo xohlasa, bizani xaridorlarimizga to'rtta Cobalt avtomashinasi ham qo'yilgan. Yaqinda ularni ham videosi chiqadi. Bizni kuzatishda davom eting. Rabakli olmoqchi bo'lsangiz, ayni payti, o'rtoqlar, hammaga bu videoni ulashib qo'ying. Kim Rabakling qiziqib yurgan bo'lsa va Rabaklinga qo'shib, mana Rabakling turibdi orqada, Rabaklinga qo'shib ajoyib mana shunaqa sovg'ali xonadoningizga yutib olishni xohlasangiz, biz bilan bog'laning. Rahmat. Pastda raqamlar qoldiramiz. Bizni kuzatishda davom eting.